Xo'p, barchaga salom, qadrli YouTube ishqibozlari va YouTube ishqibozlari. Обувь olami kanalimizga xush kelibsizlar. Оптом joyidan оптом narxlarda tapchikalarimiz narxlarini aytib o'tamiz. Biz yana Marg'ilon shahar Qumtepa bozoriga yetib keldik. Mana ko'ringlar. Mana shu tapchikalarimiz 2025-yillik fasonda yangi set ishini so'raganlar uchun arzon narxlarda. Xo'p. Qadrdonlar, bular narxlari keladigan bo'lsak, 35 ming so'mdan 11 xil rangi bor. Оптом narxlarda qilib qo'yildi. Mana shular setkalar, mana ko'ringlar. Bemalol 3 ta faslda kiysa bo'laveradi. Bahorda, yozda, kuzgacha kiysa bo'laveradi. Faqat оптом narxlarda 35 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab 12 ta 13 ta viloyatlarga pochta qilib berilaveradi. Доставка lari bor. Kelishgan holatda mana shunaqa оптом tapchikalar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa ko'rasizlar. Оптом chilarga bu video jo'natib, bittadan layklar bosib qo'yamiz do'stlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar. 91lik 666 666 25 33. 25 33.